Assalomu alaykum, o'zimni qadrli obunachilarim. Tashqarida gupillab qor yog'ib yotibdi. Yosh bolalarni bor, qor o'yna, qorbobo yasatib chiqarib yuborishga ham qo'rqib qolasiz. To'g'risi, do'stlar, bu sovuqda, do'stlar, ertaga yana viruslar tarqab ketsa, yosh bolalar, yosh kattalar ko'chada yurib, sovuq o'tib kasal bo'ladi. Keyin nima zarar, do'stlar? Bizni cho'ntagimizga zarar, doktorga bor, doriga bor, tudin sudin hamma narsa, gap ko'payadi, ish ko'payadi, do'stlar, sog'liqqa zarar yetadi. Ha, undan ko'ra o'sha shpritsga, doriga, do'stlar, hamshiraga sarflagan pulinglarga bitta to'plab turib, mana bunaqangi yarim puliga, do'stlarim, televizor olib qo'yinglar. Uyda maza qilib oilaviy bayram bo'lsa bayram, futbol bo'lsa futbol, hammasini ko'rib o'tiraverasiz. Sizlarga assalomu alaykum deb yana bir bor o'zimiz poytaxtimiz Toshkentda katta bazasidan yarim pulidan ham arzon bo'lganda ham 12 ta viloyatga доставка si tekinga, do'stlarim, sizlarga televizorlarni ko'rsatamiz. Abdurahim aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yo'ldan, Tinchmisiz? rahmat, aka. Rahmat, xudoga shukur. Abdurahim akam Hotamjon akam o'g'illari bo'ladi, bilasizlar. Hotamjon akam endi bayram arafasi, uydagilar bilan u yoqqa, bu yoqqa bordi. Bo'lib ham hozir, do'stlar, sezon, ayrim главный ishlarni o'z qo'liga olgan, o'zi boshqarib turmasa, umuman, do'stlar, заказ lar ko'p, bilasizlar, sezon paytida bosa bos urib yotibdi. Shuning uchun bugun Abdurahim akam bilan birgalikda sizlarga, do'stlar, чётко televizorlarni narxlarini qilib beramiz. Narxlarni, xudo xohlasa, bayramona qilib berasiz endi, aka. Xudo xohlasa, aka. Xudo xohlasa. Narxlar tushirib qo'yganmiz. Narxlarni chiroyli narxlarda qilib beramiz. 65 talik, 75 talik televizorlarimizga ham katta aksiya berganmiz. Xo'p, do'stlar, 12 ta viloyat, Qoraqalpog'iston Respublikasi bemalol заказ qilasizlar. O'zlar bilasizlar, biz YouTube'ga bir hafta oldin, bir yil oldin, 2 yil oldindan beri chiqqanimiz yo'q. Hotamjon akam ko'pchilik taniydi, do'stlar. Butun boshli bir 5-6 yil bo'lib ketdi YouTube'ga kirib kelganiga, akalarim. Taniganlar bo'lsa, rostdan ham Hotamjon akam televizorlarda kamchilik bo'lsa, kommentariyada kamchilikni yozinglar, do'stlar. Plyus tomonlari bo'lsa, ko'ngillar to'lgan bo'lsa, muomalalar, yetkazib berishlar hammasi чётко bo'lsa, uni ham yozib qo'yinglar. Eldan elga naf. Chunki, do'stlar, 1 so'm pulni siz ham osonlikcha topmayapsiz, men ham osonlikcha topmayapman. Hozir kerak bo'lsa, aka uka bir biriga, do'stlar, shundoqqina pul berib qo'ymaydi. Shuning uchun o'zimizga pishiq bo'laylik, qadriga yetaylik, do'stlar. Bilmagan, ko'rmagan joydan ha bo'laveradi. O'zimiz tumanda ham turibdi bu televizordan. Bor, olib ketib chiqarib yubormanglar, do'stlar. Garantiyasi bormi? Servis xizmati bormi? Запчасть i bormi? Surishtirib, bilib, surishtirib kelgin oylar, do'stlar. O'sha olayotgan 1 million pul ham kerak bo'lsa, shunaqa akalar bor, opalar bor, oylab ishlaydigan, 1 million uchun bir oy ertaman kechga ishlaydiganlar bor, do'stlar. Bo'lib ham qishni kunida. Bunaqa gaplarni men gapirmasam, kim gapiradi? Abdurahim akam gapirmasa, kim gapiradi, do'stlar? Bir-birimizga shunaqa bilmaydigan narsalarimizni, kamchiliklarimizni to'ldirib borsak, xudo xohlasa, hammaga yaxshi bo'ladi. Videodan klass bosib qo'yinglar, video bilan videoni farqi bor, chunki elga, yurtga manfaat tegadigan video, do'stlarim. Endi u davrlar o'tdi. U chiqib sovuqda mashinani to'xtatib, deb dildilab, do'stlar, bozorga borib, voy dod, mana qilib qo'ylab deb o'tirmaysizlar. Shunday pechkani tagida shaqir shuqur pechka yonyapti, tashqarida derazani orqasida qor gupillab yog'adi. Telefon qilasiz. Otamjon aka, labbi. Aka, Qoraqalpoqqa, aka, Andijonga televizor yetkazib bering. Tamom, do'stlar, oldindan 1 so'm pul olinmaydi. Akam o'zi xudo xohlasa 24 ga 7 xizmatda. Bo'lmasa gapni ko'paytirmaylik, сразу maqsadga o'taylik, aka. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, aka, qaysi modellarimizni ko'rsatamiz endi obunachilarga? Xo'p, aka, hozirgi kunda 32 dan tortib 86 ta televizorlarimiz bor. 100 taliklarimiz уже tugadi. 100 talik заказ ga ham topib berishimiz mumkin. Mhm, mhm. Xo'p, 32 talik televizorlarimiz boshlang'ich narxi 90 dollardan qo'yganmiz. 90 dollardan 32 talik televizorlarimiz bor. 1 million 100 ming so'm chiqadi. 32 talik bo'ladi размер i. Smart, обычный bo'lmaydi, smart bo'ladi. Smart plus Wi-Fi televizorimiz Akalon brendidan 1 million 300 ming so'm chiqadi. Smart Android Samsung ikkita pultli, голосовой, internetga ulanadi, ham yo'g'i bori. Mana shu televizorimiz, ko'rib turganingiz, 1 million 500 ming so'm, ekran защита lari bor, ko'zga ziyoni yo'q, pult ikkitali bo'ladi, двойной pult. Bittasi gapirasiz, topadi, ikkinchisi запасной pult turaveradi. Zo'r sifati, Play Marketlarga kiradi. 2025-yil model. Gap yo'q. Navbatdagi televizorimiz mana bu yoqda 43 talik televizorlarimiz bor. Samsung televizorimiz, Mytech, Samsung, Monix, Rules, bu yoqda TCL televizorlarimiz bor. Endi vitrinaga ochmagan televizorlarimiz ham bor. 43 talik. Xo'p. Arzonchi televizordan boshlaydigan bo'lsak, Mytech brendidan televizorimiz narxi 2 million so'm, 43 dyuymli bo'ladi, 43 dyuymli. Endi bundan bitta avvalgisi o'sha 40 talik bo'ladi. 40 talik mana. Arzonchilardan boshlasak, 40 talik Skyworth brendidan televizorimiz. Hozir teskari olib коробка miz. Shu televizorimiz bo'ladi, 40 talik bo'ladi размер i. Bu ham smart. Lekin o'zimiz ochib ko'rdik, качество lari zo'r, aka. Bemalol ishlatsa bo'ladi. Tavsiya bera olamiz. 1 million 900 ming so'm chiqadi 40 talik. 40 taligi do'stlar. Ha. 1 million 900 ming so'm aka, 40 talik bundan ham bor. 43 talik 100 ming so'm qo'shasiz, Mytech brendidan 43 talik televizor olasiz. Endi Monix televizorimiz Android 11 bor, 14 bor. 11da ozgina pastroq funksiyada ishlaydi. U 2 million 100 ming so'm. Endi 14ligi chiqqan 2 million 300 ming so'm. Ekran защита li, yaxshisidan bu ham двойной pult. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Buni ham доставка lar ichida qilib beramiz. Bepul 12 ta viloyatga. Borib Gap ko'rib yo'q. oladi, keyin pulini beradi. Bu yoqda Samsung Android internetga ulanadi. Oxirgi rusum ko'p sotdik, haqiqatan xalqqa yoqdi. Ekran защита lari ham bor. Pultlari без отказ ishlab beradi. Play Market deydi mana aka. Бесплатный kanallar yozib beramiz bu televizorimizga. Samsungga olsa 2 million 500 ming so'mdan uygacha yetkazib berishimiz bepul. Har bitta televizor ko'rib turibsiz aka, 32 deysizmi, 100 deysizmi, 86 deysizmi, Crunchda ham bonuslar beriladi aka. Tamom. Crunchda ham beramiz. Aha. Bu yoqda keyin bularimiz tugadi уже. Endi TCL brendidan televizorimiz 43 dyumli bo'ladi. QLED texnologiya, Google TV protsessori, Google TV bo'ladi. Операционный sistemasi, 2 yil garantiyasi bor. Bu ham shu ikkita pultli, zo'r ishlaydi. Bu ham без отказ 2 million 700 ming so'mdan qilib beramiz. Buni 50, 55, 65 dyumgacha bor TCLimizni. Ularni ham narxini alohida kelamiz. Shunaqa. Endi LG original ve Indoneziya сборка, чисто южнокорейский, sun'iy intellekt AI funksiyalari bor. Bundan bor. Hisense so'ragan mijozlarimiz bor. Hisense 6 yilgi 6 avlod seriyasi, 6 seriyali televizorimiz bor. Bundan ham kelgan. Bular ham original televizor. Toshiba bor aka, Toshibalar ham ochilmabdi, endi ko'rsataman ularni ham. Shulardan bor. Endi bularimiz 43 talik tugadi aka. Bular личка ga yozaveradi, narx-navolarni tashlab beramiz. Endi bular ozgina narxi qimmatroq, lekin sifati shunga yarasha. 50 talik televizorlarimiz bor aka. TCL bor, 50 talik. Bunaqa Webos televizorlarimiz bor, 50 talik. Android televizorlarimiz bor. Eng arzon 50 taligimiz 3 million 400 ming so'm chiqadi. 3 million 400 ming so'mga Android sistema televizorlar qilib beramiz. Nechi yil yashingiz? 50 50. bo'ladi. 50 dyum 3 million 400 ming so'm. 400 ming, Gap yo'q. 3 million 400 ming so'm. TCL televizorimiz bor mana 55 talik. Buni ham olib kelib qo'yganmiz mana. Mana akalar, ko'rayotgan bo'lsangiz, World Олимпийский chempion Homiylik. Homiyligi do'stlar, mana partnyor deyapti. Homiylikda 55 talik Xullas 55 talik 5-6 xil anaqa variantlarimiz bor. Mana bu yoqda o'zingiz ko'rishingiz mumkin. LG deysizmi, TCL, Hisense, Toshiba. Mana aka, Originallari bor ekan. Mana aka. Originallari mana. Hamma turidan bor mana aka. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Monixi ham bor aka. Va hammasidan bor. Qanaqa programma kerak bo'lsa hammasidan topib beramiz. Tizen sistemaligi bor. Yana Webos sistemaligi bor, Google TVligi bor, hamma funksiyalari bor. Mana TCL 65 talik aka. Ikki xil varianti bor, LED, QLED. Chiroyli narxlarda yetkazib beramiz bularni ham aka. Bular ham bir soat pulsiz uylar. Xudo xohlasa aka qilib beramiz hammasidan aka. Mana bu yoqda Toshiba 75 talik aka. Toshiba 75 talik. Eng katta televizorimiz nechtalik jigarim? Xo'p, 86 talik bo'ladi. Immerdan televizor, 7 bor, Zifler bor, Toshiba bor, 85 talik. Ularda hammasi bor. Chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. Xudo xohlasa 4K akalar. Qimmat olib qo'yibman degan narsa bo'lmaydi. Toshiba mana ko'ryapsizlar. Oh, oh, hamma yo'q bor ekanda bular. Hamma yo'g'i bor, xudo xohlasa. Bu qanaqa? 7 65 talik. Bu ham zo'r televizor. 4K do'stlar. 4K. Hamma televizorlardan bor aka. Murojaat qilaverasiz. 65 talik eng arzon televizorim, shuni ham aytib qo'yamiz. 65 talik eng arzoni, xo'p, 5 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. 5 million 300 ming so'mdan boshlanadi Monixnikini. Android sistemali. Webos ozgina qimmatroq bo'ladi. Mana Shunaqa. do'stlar, hammanglarga nasib qilsin. Mana past tomonda ham TCL turibdi, Hisense'lar turibdi. Bu tomonda mana do'stlar, Samsunglarimiz muammosi yo'q do'stlar. Tashqarida ham katta televizorlarimizni ochib qo'yamiz aka. Ko'rgan bo'lsangiz aka. Bu yoqda mana. Ha. O'sha 86 talik mana borini ko'rsatyapmiz aka. Oho. Immer, Toshiba, Hisense, Rolls hamma brendniki bor. Dolby Audio, 4K, QLED. Oddiy televizorlar qolmadi. Hozir hammasi QLED, LED, Ultra HD deb chiqyapti hammasi mana 75 talik Webos televizorlarimiz. Bular ham zo'r sotilyapti aka. Bemalol ko'rish mumkin. 700 dollardan qilib beramiz. 75 talik 700 dollar. 86-nichi? 86 talikni buni 1000 dollar sotganmiz. 970 dollarga beraveramiz aka. E, gap yo'q. TCL mana, TCL aka. Eng arzon 85 taligimiz 900 dollardan boshlanadi. 7 Tiki. Mana bu yoqda ko'rishingiz mumkin. TCL, Monix, Zifle. Bo'ldi, bo'ldi aka. Manzilimiz Toshkent shahar, Yangi Hayot tumani, Sergelida, eski Yangi Hayot, Sergeli desa ham bo'ladi. Indeks bozori, Toshkent Indeks navigator yursa chiqadi. Bo'lim. Ha, C1 blok, Avangard 2-etajda joylashganmiz. Do'stlar, eng asosiysi nomi aniq, ko'ryapsizlar, joyi aniq. Kelsanglar, xudo xohlasa ko'rib, tekshirib, bemalol olib ketaverasizlar. Shanba, yakshanba farqi yo'q. Har kuni ish, aka. Har kuni ish. Xo'p, oldindan to'lov yo'q, to'g'rimi? Shuni ham aytib o'tib keting. Ha, bizniki naqd savdo, mahsulot yetib boradi, keyin to'lovini qiladi viloyatdan bo'lsa. Agar do'konni o'zimiz olib ketamiz desa, shu yerdan to'lovini qilib olib ketsa ham bo'laveradi. Qara. Доставка ga ham ishlaymiz, или o'zim olib ketsa, olib ketaman desa, unga ham ishlayveramiz, aka. Garantiyalar, Xudo xohlasa. Servis xizmatlar, ustalar nima bo'lyapti? Xo'p, Shuni garantiyalarimiz, televizorlarimiz xudo xohlasa, haligacha ish ko'rsatgani yo'q, aka. Ish mabodo ko'rsatib qolsa, aka, сервис центр bor hamma viloyatda. Telefon qiladi, olib boradi, bepulga remont qilib beradi 2 yil ichida. Ana. 2 yildan 3 yilgacha, 1 yilga 1 yil 32 taliklar garantiya beramiz. Ana. 43 taliklar 2 yil berilyapti. Ana do'stlar. Shunaqa, xudo Ikkilanmasdan xohlasa. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalar, asosiysi ko'rib turgan, tanib turgan joylarda xudo xohlasa mana oddiy bir telefon bilan televizor почти bir xil ekan. Mana shu telefon nimaiki vazifani bajarsa, qadrdonlarim, ko'rsatayotgan televizorlarimiz ham xuddi shu vazifani bajaradi. Hammasi smart. Agar Telegramda nomerlarimiz bor, aka. Mabodo telefon ko'tara olmasak, kechqurun telefon qilishlaringiz bor. Biz ham har xil vaziyatda bo'lamiz. Telegramdan yozib qo'yishsa, aka, ответ beriladi. Ma'lumot kerak televizor haqida. Zifler 65 talik ma'lumot tashlab yuboring desangiz, shu tashlab yuboramiz. Videolar bilan bor bizda. Rasm emas, videosi bor. Shunday videosini tashlab beramiz, ko'radi, bo'ldi. Bemalol Gap telefon yo'q. qilaveradi. Gap yo'q. Do'stlar, o'zlari ehtiyot qilinglar. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Bizdan класс bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, kommentariyada fikrlar qoldiringlar. Akamlardan nima xato kamchilik bo'lsa, uni ham kommentariyada yozinglar, do'stlar. Chunki tanqid kelajak mevasi, do'stlarim. Sizlar nimani xohlasanglar, shuni undan tashqari videoni oxiriga sal bo'lsa ham ko'rsatib qo'ying. Do'stlar, mana bunaqangi bitta texnikalar. Termos, мультиварка, mana bunaqangi do'stlar, isitadigan, sovutadigan сок, зажималка do'stlar. Xullas, пылесос, мылесос hammasidan bor. Bu tomonda boylerlarimiz ham bor. Albatta yaqinlarga jo'natib qo'yinglar videoni, like bosib yaqin do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Rahmat, sizlarni kutib qolamiz. Nomerlar pastda. Telegram gruppamizga ham o'tish esdan chiqmasin. Bosinglar. Aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xohlasa, aka. Bosinglar.